Kelesdan gapiramiz. Kelesda qurib sotadigan okalarni diqqatiga, sizlarga шоколад narsa topib qo'yganman. 5 sotix угловой ga tushgan. Hozir shu joyimizni sizlarga bitta video обзор qilib beraman, ko'ringlar. Ko'chalarni qaranglar, asfalt qilingan, fasadimiz shu yerdan boshlanadi va shu yerda tugaydi. Uyimizni yoni tarafi 16 metrga 70 bo'lsa, bu yoq tarafi 34 ga 70 ekan. Uyimizni bu rakursdan ko'rinishi. Xonadonimiz ikkita darvozasi bo'lib, bittasi garajga mashina qo'yish uchun, bu asosiy eshik. Asosiy eshikdan kirganimizda hozir hovlini ko'ramiz. Xo'sh, mana hovlini ko'ryapsizlar. Umumiy 12 ta xonasi bor. Gaz, свет, suvdan umuman muammo yo'q. Eng qizig'i, kanalizatsiyasi ham bor ekan bu yerda. Toshkent tumani Kelesda joylashgan 5 sotix угловой ga tushgan. Razmerlarini eslatib o'taman: 34 metrga 17 metr. Qurib sotishga ham, kottej qilasizlar ham, hammasiga zo'r. Kelib bemalol yashasanglar ham bo'ladi. Ushbu joyimizni narxiga keladigan bo'lsak, 165 ming dollar deyilyapti, kelishadigan joyi bor. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi, kelib baraka qilamiz.